www.she'rlar.uz. Bu dunyo bir kam dunyo ekan, unda qancha taqdirlar sarson. Bu taqdirmi qismat yoki shu hayot, bunda qancha alam va armon. Bir Guli degan qizni hayotini misolida bildim o'zimga. Qanchalar beshafqat hayot sinovi, qiz ko'ngli ishonuvchan nega. Har bir qizga o'xshab Gulini ham ko'ngli edi orzuga to'la. Lek o'ylamagan edi taqdiriga bitadi deb o'g'ri bola. Bexabar qiz hayron ko'ngli g'ashidi, qayerdan deb qimmat sovg'alar. Kun kelib hammasini angladi, o'g'rini ushlab ketdilar. Bu holat qiz uchun sevgilidan ayriliq edi bir umrga. Chidolmay yig'lardi qizni yuragi, o'g'ri qamaldi 8 yilga. Sochli uzundan uzun xatlarni yozib ovutardi qiz o'zini. Har lahza ham juda sekin o'tardi, vaqt esa hukmini surardi. Necha yil o'tib bir kuni bir yigit izlab keldi Gulini so'rab. 2 yil qoldi katta salom deya, do'stiman deb kirdi uyiga. Quvonchi sig'masdan Guli darholda dasturxon tuzatdi mehmonga. Sevgilisi sog'-omonligin bilib, qizni yetdi boshi osmonga. Yuvinib qornini to'yg'izib yigit, qarasa sharoit juda zo'r. Hayotda shayton bor deyishadi-ku, qizni o'rashga tushdi nonko'r. Mehribon ko'rsatib o'zini yigit Gulini qo'liga berdimay. Sevgiling qamoqda emas deb yolg'onni to'qiy boshladi ko'zim yummay. Sevganing aslida 2 yil oldin qutulib chiqqan qamoqdan. Seni allaqachon unutib ketgan, sen esa kutib o'tiribsan. Bu gaplarni eshitib Guli achchiq alamidan to'xtamay ichdi. 6 yil o'tgan bedor tunlariga rosayam achinib yig'ladi. Paytdan foydalanib yigit ablah Guliga ehtirosi oshdi. Kutilgan vaziyat yolg'on o'xshadi, do'stini qiziga erishdi. Ancha vaqt yigit Guli bilan qaddini urib yashadi. Kun kelib boshqa bilan yurib tag'in qizni qarzga botirib ketdi. Peshonasi sho'r Guli azoblarda qarg'adi o'zini ko'plab. Yig'ladi o'sha o'g'ri bolani uchratgan kunini la'natlab. Nihoyat qo'yilgan o'sha muhlat, oradan 8 yil ham o'tdi. O'g'ri bola uchun tugadi muddat, aniq vaqtida uyga qaytdi. Yugurib kelardi sog'ingan bola, bosaman deb qizni bag'riga. Endi bo'ldi to'g'ri yashayman deya so'z berib kelganda o'ziga. Guli esa bag'ri qonga to'la bolani ko'ksidan itardi. Qancha bo'lmagan gaplarni gapirib o'g'rini yonidan haydadi. Shunda ham bola tabassum bilan Gulini ko'ziga termuldi. Kutmagan edi buni sevgilidan, u qizni poyiga tiz cho'kdi. Farishtam deya qizni qo'llarini ushlab mahkam labiga bosdi. Bola o'zini tashladi so'nggi bor Gulini ko'zlariga boqib. www.tarona.net.
oqshom men o'laman sening chiroying uchun, hayotimni beraman sening hayoting uchun. Avval sevgi bor edi, endi azoblardaman. Bemador bu hayotni men netarman. Bu oqshom men o'laman sening chiroying uchun, hayotimni beraman sening hayoting uchun. Avval sevgi bor edi, endi azoblardaman. Bemador bu hayotni men netarman. Kechalari osmonga, yulduzlarga qarayman, yulduzlardan jonginam sen haqingda so'rayman. Yolg'iz qolib men bugun endi azoblayla, bevafo bu dunyolardan to'yarman. Qalbim yonib sevgan edim, sevganimni bilmading, yo'llaringni intizor kutganimni bilmading. Ko'zlarimdan oqdi yosh, so'ndi qalbimda quyosh, muhabbatimni xazon aylading. Xazon bo'ldi bu sevgim, parcha parcha yuragim, chin yurakdan sevganim, bugun mening armonim. Bu oqshom men o'laman, osmonlarga ucharman, sendan jonim bir umrga ketarman. Xazon bo'ldi bu sevgim, parcha parcha yuragim, chin yurakdan sevganim, bugun mening armonim. Bu oqshom men o'laman, osmonlarga ucharman, sendan jonim bir umrga ketarman. Hayot davom etarlik, o'zgani sevolmayman, surating qo'lga olib yana seni eslayman. Oxirgi tun men uchun, begonaman sen uchun, ortiq bu hayotda yashay olmayman. Qalbim yonib sevgan edim, sevganimni bilmading, yo'llaringni intizor kutganimni bilmading. Ko'zlarimdan oqdi yosh, so'ndi qalbimda quyosh, muhabbatimni xazon aylading. Yonib sevgan edim, sevganimni bilmading, yo'llaringni intizor kutganimni bilmading. Ko'zlarimdan oqdi yosh, so'ndi qalbimda quyosh, muhabbatimni xazon aylading. Qalbim yonib sevgan edim, sevganimni bilmading, yo'llaringni intizor kutganimni bilmading. Ko'zlarimdan oqdi yosh, so'ndi qalbimda quyosh, muhabbatimni xazon aylading. Chehrai nur go'zal ro'ying, qalbimni ser urari, xayolimning uchari, jonim sening ta'siring. So'kinamman